Assalomu alaykum, aziz obunachilar va hurmatli Pavloniya qiziquvchilari. Bugungi videomizda Pavloniya gullarini ko'rasiz. Sezoni boshlangan, ya'niki bahor. Ko'rib turganingizdek, Pavloniyalar gullashni boshlagan va juda ham chiroyli bo'lib gullab turibdi hozirda. Kanalimizga layk bosing va подписаться qilishni yoddan chiqarmang.